Smenada ishladi, Abash Muhandis. Sanoat maydoni boshlig'i bilan kelishilgan holda 100 gaz haydash agregatini mukammal ta'mirlashga o'tashimiz kerak. Shu sababli normal holatda to'xtab cheklanavering. Yaxshi, tushunarli. Smena xodimlari, mashinistlar, priborist, elektrik GX 100 bo'yicha normal holatda to'xtatilgan agregatni olib o'tib chiqinglar, nazorat qilib. Yaxshi, tushunarli, qabul qildik. Yon yoqing. Hozir. Yaxshi, lopatkalarda mana. Ana tursin. Siz O'zi qarab, o'zi qarab. Yaxshi. Holatlari. Aylantiravering. Yaxshi. Lopatka holatlari yaxshi. Yaxshi turibdi lopatka holatlari. Износ lari yo'q, kirlanmagan.